unutmaymiz vatanga xizmatingiz. Buvajonlarimiz tinchlik uchun mardona kurashdingiz. Mehnatingiz doim qadrlaymiz. Biz uchun doimo siz o'rnak bo'la olasiz. Qo'rqmay hech dushmanlardan, vatanga qalqon bo'lgansiz. O'zbekligim mening faxrim, ishonchim. Buyuk ajdodning avlodlarimiz. Endi bizni Maysa xotirasi intiroq bukasa ikkiga bo'lib tashlaydi. Yo'lning ustida hatto onam sanki og'ir so'zini Qayindoqlar yo'qib qarab ko'zini olislarda qolgan osmonlaring. Dan bu quyoshli osmon beri. Har guli, har tuprog'i men uchun yod. Ko'nglimda bir nurdek porlagan, dunyoda aziz sevganim, vatanimdir vatanim. Deb ta'zim ayla, ayt shukrona, seni guldek erkalatgan chaman uchun. Osmonlarda yurgan bo'lsang, tuproqqa qayt. Aytgil do'stim, nima qildik vatan uchun? Bir lahza sukut saqlaylik. Baxtimiz qurboni bo'lganlar haqqi. Nomlarim yod etib bir yo'qlaylik. Men onamsan issiq chog'ing, olamda yagonamsa aziz tuprog'ing. Kelajaging buyukdir, yashla doimo, vatan bo'lsin qalbi dunyo. Odam dey vatan aziz, o olam, jon aziz, jondan aziz. Nega yov kesganda bir ajib his bor edi menda. Chapar urib gullagan bog'im, o'par edim vatan tuprog'im. Qilganlar uchun, ilk uchun jonlarini gulxo qilganlar uchun, dillarimni kessalar, ko'zlarimni o'ysalar, bir-biriga gulxonlik bilan vatan aslida vatan qilganlar uchun. Sen baxtli inson, xalqingiz ardoqlar hamma taniydi. Shoir javob qildi, menda bor armon, muallim desalar meni qaniydi.